Assalomu alaykum hammangizga do'stlar. Bugungi video roligimizga xush kelibsiz. Hammangizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Do'stlar, bugungi video roligimiz mavzusi indikatorlardan iborat bo'ladi. Ya'ni treyderni yordamchisi. Bugun sizlar bilan birga juda ham foydali indikatorni ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Aynan o'sha indikator orqali o'quvchimiz 150 dollar pul ishlab olgan. Xo'p do'stlar, video roligimiz mavzusi sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Albatta, video roligimizni boshlashdan avval kanalımızga obuna bo'lib, bu video roligimizga like bosib, komentariyada o'z izohingizni qoldirishni unutmang. Biz bo'lmasam, boshladik. Ha do'stlar, sizlarga aytib o'tmoqchiman, esdan chiqazganimiz yo'q. Xudo xolisa, shu kunlarda o'quvchimizga 20 million so'mga Ripple kriptovalyutasini olib berganimizni ham joylaymiz. Xo'p do'stlar, kelinglar hozirda Bitcoin narxini ko'rib olishga harakat qilamiz. Hozirda bir dona Bitcoin 47 ming dollardan sotilmoqda. Albatta, bugun ulguradigan bo'lsak, kechki Bitcoinda analiz bo'yicha video roligimizni ham joylashga harakat qilamiz. Xo'p do'stlar, kelinglar vaqtni cho'zmasdan analizimizga ham o'tishimiz mumkin bo'ladi. Sizlarga aytib o'tmoqchiman, video rolikka boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lib, bu video roligimizga like bosib, kommentariyada o'z izohingizni qoldirishni unutmang. Do'stlar, hozirda biz TradingView platformasidamiz. Bu platformani biz chernovik sifatida ishlatamiz. Ya'ni bu yerda har xil indikator instrumentlar orqali rinokka analiz qilamiz, sdelka va orderlarni boshqa platformalarda ochishimiz mumkin bo'ladi. Hozirda indikatorni yoqishdan avval birinchi o'chirib biz Bitcoin grafikidan valyutaviy grafikka o'tishimiz kerak bo'ladi, chunki aynan bu indikator o'zini kriptovalyuta yoki aksiyalarda sal yomonroq ko'rsatadi. Eng qulayi valyutaviy grafik. Xo'p, o'zingizga qulay valyutaviy grafiklarni tanlashingiz mumkin. Biz hozirda yevro dollar valyutaviy grafikiga ham o'tishimiz mumkin bo'ladi. Va do'stlar, time frame'ni sozlab olishimiz kerak. Bu indikatorda siz 1 kunlik time frame'da ishlatishingiz mumkin yoki 1 soatlik time frame'da. Hozirda bizda 1 kunlik time frame turibdi. Ana endi indikatorimizni yoqishimiz mumkin. Indikator yoqish uchun mana burchakdagi indikator bo'limiga bosasiz va bu yerda poiskda o'zingizga ma'qul bo'lgan indikator qidirasiz. Hozirda sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan indikatorimizning nomi Policy Bollinger deb nomlanadi. Xo'p, mana marhamat, indikatorimizni ham o'rnatib oldik. Xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Kelinglar endi sizlarga bu indikatorni tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Bu indikator 3ta elementlardan iborat bo'ladi. Pastki liniyasidan iborat, tepadagi liniyasidan iborat va o'rtadagi liniyasidan iborat bo'ladi. Eng kerakli liniyalardan biri bu pastki liniyasi va tepadagi liniyasi hisoblanadi. Aynan o'sha liniyalar orqali biz qachon grafikka pastga tushishini yoki ko'tarilishini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Ammo do'stlar, sizlarga aytib o'tmoqchiman, indikator faqatgina treyderni yordamchisi hisoblanadi. Ya'ni bitta dona indikator orqali grafikni analiz qilishga harakat qilmang, yaxshi rezultatlarga erishish sal qiyinroq bo'ladi. Undan ko'ra 3ta 4ta instrumentni bir danaga ishlatganingiz yaxshiroq. Kelinglar, hozirda sizlarga bitta o'quvchimizni oddiy qilib aytganda tajribasini yetib berishga harakat qilaman. Dilmurod degan o'quvchimiz bor edi. O'sha o'quvchimiz faqatgina bitta instrumentni ishlatardi. Ya'ni уровень поддержки va уровень сопротивления va o'sha instrumentlar orqali grafikni ko'tarilishini yoki tushishini aniqlamoqchi bo'lar edi. Rezultati o'rtancha edi. Balansida 25 dollar puli bor edi. Undan so'ng bizga murojaat qildi va bu indikatorni o'sha o'quvchimizga tushuntirib o'tdik. Polnistiy o'rgatib o'tganimizdan so'ng do'stlar, bir hafta o'tmasdan o'sha o'quvchimiz 25 dollarlik balansini 150 dollar natijagacha olib chiqqan. Bir haftaga bormay va hozirda o'sha narsani qanaqa qilib qilganligini sizlarga ham tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Ya'ni siz indikatorlarni boshqa strategiyalar bilan kombinatsiya qilib ishlatishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi bu indikator qanaqa qilib ishlaydi desangiz, mana ko'rishimiz mumkin, 95% grafik aynan bu indikatorimizni ichida chiziladi. Nimaga 95% desangiz, mana 5% indikatorimizni liniyalarini ozgina proboy qilib urib ketishi ham mumkin bo'ladi. Mana marhamat, bu yerda ko'rishingiz mumkin. Ana endi bizani vazifamiz grafik tepadagi liniyasiga tekkanidan so'ng pastga qarab sdelka ochish, pastdagi liniyasiga tekkanidan so'ng tepaga qarab sdelka ochish. Aytib o'tganimizdek, do'stlar, bu indikator o'zini aynan valyutaviy birjada yaxshi ko'rsatadi.
Ya'ni Bitcoin yoki boshqa kriptovalyuta yoki aksiyalarni analiz qilmoqchi bo'lsangiz, bu indikatorni tavsiya bermaymiz. Bu indikatorni valyuta birjada ishlatib, yaxshi natijalarga erishishingiz mumkin bo'ladi. Keling, endi sizlarga bu indikatorni boshqa strategiyalar bilan kombinatsiya qilib ishlatishni tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Video roligimizni uje oxiriga ham kelib qoldi desa ham bo'ladi. Albatta, video roligimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Hozirda sizlarga o'quvchimiz Dilmurodda tajribasini tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Masalan, bu bizda Urvin Sopratsivleniya liniyasi. Xabaringiz bor, Urvin Sopratsivleniya strategiyasi bo'yicha aynan 3-chi kassaniyada biz pastga qarab sdelkani ochishimiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin, uje bu 3-chi kassaniya va bu yerdan biz Urvin Sopratsivleniya strategiyasi bo'yicha pastga qarab sdelkamizni ochishimiz kerak bo'ladi. Agar hozirda siz sdelkani pastga ochadigan bo'lsangiz, siz bitta instrumentni signali orqali sdelka ochgan bo'lasiz. Ammo do'stlar, ko'rishingiz mumkin, biz Bollinger indikatorni ham o'rnatib olganmiz va endi bu yerda uzun liniya сопротивленияni ham tortishimiz mumkin bo'ladi. Mana marhamat, ko'rishingiz mumkin, liniya сопротивления уже tortilgan. Mana birinchi kassaniya grafik rostdan ham pastga qarab otkat bo'lgan urvin сопротивлениямизга tegib, ikkinchi kassaniya bu yerda ham otkat ko'rishimiz mumkin va mana do'stlar, uchinchi kassaniya. Ammo bu yerda уже bizda bitta dona urvin сопротивления pastga qarab signal bermayapti. Grafik ham bu yerda urvin сопротивления liniyamizga tekkan, ham Bollinger indikatorimizni tepadagi liniyasiga. Bu degani bizga уже ikkita instrument pastga qarab signal beryapti. Bir xil tarafga qarab signal beryapti. Ikkita instrument bitta tarafga qarab signal beradigan bo'lsa, sdelka ishonchliroq bo'ladi. Bu narsa sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Do'stlar, bu video roligimiz yoqqan bo'lsa, albatta video roligimizga like bosib, kommentariyada o'z izohingizni qoldirishni unutmang va bu sohani siz ham to'liq noldan o'rganmoqchi bo'lsangiz, marhamat, mana bizani telefon raqamlarimiz murojaat qilib, bu sohani siz ham noldan o'rganishingiz mumkin. Eslatib o'taman, bu sohada birinchi o'rinda bilim turadi. Bilimingiz bo'lsagina pul ishlaysiz. Hammangizga xayr do'stlar, sog' bo'ling, charchamang. Keyingi video roliklarimizgacha ko'rishguncha.